Jaloliddin kabi ona vatan uchun, yurt ozodligi uchun jon fido etishga qodir mard, sher yurak insonlar, botir sarkardalar qanday zaminda kamol topadi? Ularni qanday xalq tarbiyalab voyaga yetkazishi mumkin? Hech shubhasiz, Mangu Berdi singari metin irodali insonlar faqat matonatli, ma'naviy qudrati yuksak, yuragida o'ti bor xalq orasidan yetishib chiqadi. Chingizni dodini bergan osmon qadar ulug'lamoqda davroning, seni umring boqi shuhrating shoni osmon qadar ulug'lamoqda davroning. Sakkiz asir bo'lib